Assalomu alaykum. Yana bir bor, qadrli do'stlar, Surxondaryo viloyati Zangmol bozoridan, Muzrobot Zangmol bozoridan ona bola qo'ylar, qo'zi, qo'chqor, echki uloq narxlarini sizlarga taqdim etamiz. 2023 yil 9-dekabr, haftaning shanba kuni. Kanalda mehmonlar albatta obuna qo'yasiz, videolar yoqsa like post qo'yish esdan chiqmasin. So'ralgan qo'zili qo'ylarni iloji bo'yicha ko'proq ko'rsatamiz, narxnavolari hamda arzon joylardan. Telefon nomer berilganlarni, telefon nomerlarini qoldiramiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, qo'ylar juda ko'p. Bu tomonda cho'ponlarimiz bor, cho'ponlarni ham sizlarga mollarini ko'rsatamiz, xudo xolasa. Mana qo'zili qo'ylardan olib boshlaymiz, dehqonlardan. Aka qanchadan bo'lib qoldi, yo sotildimi? Savdolar qancha bo'lib qoldi? Ha? Savdolar qanchadan bo'lib qoldi? 27 yarim. Berilmadi. 2 million 750 dan berilmadi, 3 milliondan bo'lsa, xudo xolasa sotiladi. Yosh qo'ylar necha tish qo'ylar? 4 tish qo'ylar. 3-ta 4-tadan tuqqan qo'ylar. Bozorda mol juda ko'p. Ko'zlar qancha qoldi, bobo? 13 ta deyapti. Savdosi? 1 million 50 dan. Umid Rashidov. 12 dan 1 million 50 dan. Savdolari bo'lib turibdi. Puli yengillardan deganlar uchun puli yengillardan ham ko'rsatib boramiz. Mana bu yerda savdo bo'layotgan mollardan ko'rsatamiz. Klientlar ko'p, menimcha qo'ylari arzon. Yo'q, qo'ylari zo'r, haqiqatan. Mana. Qo'ylar qo'zlari zo'r ekan hammasi. Xo'p, savdo bo'layapti. Qancha? 2 million 900 dan savdolari bo'lib turgan ekan. Mana shu ona bola qo'ylarimizni hozirda savdosi bo'lyapti. 2 million 900 dan bo'lsa oling deyapti. 850. Nechta qo'ylar? 850. Aka? Aka bu qo'yda bunday biri yo'ying, aka. Qo'zlar 2 million 850 dan bo'lsa baraka bo'ladi. Yana bu qo'y qo'yib ketgan. Mana shu qo'ylar. Ko'rdingizmi, mana shu qo'ylar savdo bo'lyapti. 2 million 850 dan bo'lsa baraka bo'lar ekan. Qancha bo'lib qoldi aka, qo'y? Ona bola? Voy, 2.5 bo'lib qoldi. Savdosi? Sotilishi qancha? 2600 lar. Bolasi urg'ochimi erkak? Erkak. Erkak. Yashavoring. Bugun iloji boricha qo'zili qo'ylarni ko'proq ko'rsatamiz. Qanchadan bo'lib qoldi savdolar aka? 2300 dan bo'lyapti. Savdolari? Mana puli yengillaridan. 2 million 300 dan. Bolalari urg'ochimi? Urg'ochi erkak. Nechta tish qo'ylar? Uchinchi tug'ishi qo'ylarimiz. Barakasini bersin aka, sog' bo'ling. Bu yerda ham bor qo'ylarimiz. Siz qanchadan bo'lyapti aka savdolari? Har xil bo'lib. Oxiri. Oxiri men savdo qilib turibman 44 ta. Ikkalasi bir joyda. 4 million 400 ikkalasi bir joyda so'rab turish. Aykari bersin, naskret rehmonji. Xo'p, qo'zlar bor. Qo'zlarni ham ko'ramiz, i nariyoqda qo'ylar ham bor. O'rtoqlar, Denovda qo'ylarni yana chiqaramiz, trenddagi qo'ylarni. Hozirda savdolar juda zo'r bo'lyapti. I begonasi yo'q, o'zimizda akalar o'z savdo qilishyapti, prosta o'zlarini video qilmayapmiz. Mana shu yerda 3-ta qo'yimiz savdo bo'lyapti. Dengiz 9 yarim, lekin bu 9. Xo'p, bu mollar savdosi bo'laversin. Hozir biz o'tib bu yoqda keyingi mollarni ko'rak. Undan keyin esa sotilsin. Sotilgandan keyin narxlarini yana ko'rsatamiz. Bo'g'oz qo'ylarni bitta ko'rsatib o'tib ketay. Qarang, bo'g'oz qo'ylar qanchadan bo'lib qoldi? Ha, boqilganmi? Ha, bu qanchadan bo'lib qoldi boqilgan? 3 million deymiz. Kami bor. Kami bor. Ha. 2 million 900 dan bir joyga so'rayapti. Bermadi. Necha kilodan go'sht bor ular? 40 dan baland. Keladi, keladi. Bular tuqqanmi?
Barakasını versin aka, sağ bo'ling. Mana shu ikkalasini bitta tushirib qo'yinglar. Mana shularni tushirib qo'ying. Bo'ldi. Xo'p, navbatdagi qo'zil qo'ylarni ko'rsatib o'tkazamiz. 2,5 dan baho qo'yilyaptimi, savdosi bo'lyaptimi? 2,5. Aytilyapti, savdolarichi? So'rayapti. Qancha so'rayapti? 4,400,000 so'rayapti. Ikkitasiga. İkita gözlü koyga 4,400,000 saldosu ötürüptü. Şunu bulasın mı? Koçkorlarda zorlardan söyleyen her çok. Bunlar kaçtan bu koptaki? Saldoları. Ya nakları. 3 milyon. Savdo bo'lyapti, ha? 23, 23, 25 gacha savdolari bo'lib turibdi. Qayerda qo'shqonlar aka? Yashang. Mana. Telefon nomer qoldirilmaydimi? Bozorda o'zi sotamiz. Xudo xolasa. 23, 24 dan savdolari bo'lyapti, 3 milliondan baho qo'yilyapti. Xo'p, sotilganlarni ham ko'rsatamiz, sotiladiganlarni ham ko'rsatamiz. Ulug'bek akamiz sotib oldi o'zimizda akaxon hozir 3 ta qo'y oldi 2 ta tuqqanidan 1 ta bo'g'izidan. Xo'p, mana shu 3 ta qo'y 2 ta bolasi 9,500,000 so'mga baraka bo'ldi. Qo'ylarni 2 tish 4 tish qo'ylar. To'g'ri aytdimmi? 2 tish 4 tish. Mana mana shu 3 tasi Muzrobot Ulug'bek akamizga baraka bo'ldi. Bu 4-inchisi Adelni oldi. Mana aka ol birdaniga. Mana 2 ta bolasi mana ular. Shuni ham shuni. Zokir aka to'rting bitta ko'rsatib o'tib ketaylik sotilganlarni ham. Sotilganlarni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Aka uchovi 9,5 ga berdi. 25 berdi. Bo'ldi, mana bu sariroqdan tashqari. Mana bir, nariki, uchinchisi, ikkita mana bu ya bolasi. Ha, ikkovniki ish ikkov. Mana, erkakmi? Aka, to'rting yaroq. Mana qo'ylarimiz sotilganlari. Bo'ldi. En zokir aka biyog'ini qancha baho qo'yamiz? Aka biyog'ini ham aka so'rayapti aka. Xo'p. 33 dan 34 dan ham so'rayapti mana shu ona bolalarni, bo'g'izlarini elak aka. Hammasi 2 tish, 4 tish qo'ylar aka. Har bozor ko'rsatib o'tib ketamiz. Tusoq chori qo'y, bir yin qo'y, bir chak, bir xurani mol aka. Qo'ssini ham tushirib ber. Baraka. Hali bor aka ona bolalari. Ona bolalar bor, uydan video qilamiz. Egizlari ham bor aka, pulga qarasa egizlarni zo'ri bor. Egizlarni qancha o'tgan hafta sal muammo bo'lib qoldi. Narxiga sal ko'p kishi adashdi. Narxiga adashgan bo'lsa aka, qo'y bor. Egiz 3,5 ga ham egiz bor. Shunday. Qo'y bor, 6 millionga bor. Egiz bor. Ha. 6 millionni qo'y qo'y. Buni podrobni xohlasam bolalar borib video qilamiz. Bo'ldi. Bolasi ikki urg'ochisi ham bor. Faqat bolalar urg'ochisi ham bor. 5-6 ta bor aka egiz tuqqan qo'y. Bo'ldi, nasib bo'lsa DNAga boramiz. Zokir akaning o'zining uyidan video syomka qilamiz. O'shanda polni ma'lumoti bilan sizlarga ko'rsatib o'tkazamiz. Nasib, xudo xolasa. 99 lik kodi bilan 540 35 55 telefon raqamlariga aloqaga chiqsangiz, mana shu qo'zili qo'ylardan sizlarga ko'rsatib o'tkazamiz. Mana mana shu qo'ylarni orqasiga qarang. Baho berasiz. Mana shu qo'ylar hammasi bo'g'iz qo'ylar. Zokir aka, mana shular qancha bo'lari? Mana shularni. Bo'g'izmi? 32 dan. Bo'g'iz, ha? Ko'ring mana, agar olaman desangiz, muomala qilib beraman, bakka. Hamza bu egiz tug'oq, keng. Agar egiz tug'osa, oldin kelasiz, bir qo'shib berib beraman. Hoppa. Keng mana aka. Bularni mana 40 ta ko'ring aka mana. 6 dan. Endi o'rtoqlar, qo'zili qo'ylarni dehqonlardan ko'rsatib o'tib ketamiz. Qo'chqorlar, qo'zili qo'ylar, dehqonlardan iloji boricha. Savdolarchi? 23 dan. Mana puli yengillardan so'raganlar uchun 2,5 dan baho qo'yilayotgan bo'lsa, 23 dan savdolar bo'layotgan ekan. Hammasi yosh qo'y, ha? İkinci, üçüncü, tug'ishi. Bosing like. Tinchmi? Ustalar mana bu yoqda assasta dehqonlarga tinchmi kirib kelaveramiz. Mana katta qo'chqorlarimiz ham bor bu yoqda. Qancha qo'ylar ekan?
2.350.000 bo'lyapti. Savdosi? 50 ma. 2.350.000 savdosi. Mana bu yerda yana mollar bor. Tinchmis aka? Olaboy. Ha, o'zim Olaboyda. 2 kilo qilmaydi. Qimay 1 kilo qilmaydi. 8 milyon. İşte qo'chqorimiz. 5 milyon 800 ikkalasi bir joyda. 2 milyon 900 dan. Hop. Qo'chqor qiziqadigan, qo'yga qiziqadigan akalarimiz bo'lsa, like'larda ayamasdan bosaverasiz. Bo'ldi, tushirdik, tushirdik. Hop. Doston qancha qoldi? 40 to'pon uylanaman deb hamma molni sotyapsanmi deyman. Qo'zli qo'yam sendanmi? Ha, 4 milyon. 4 milyon? Qo'zli qo'y. Onasi mana u. Ha, onasi mana shu ekan. Akami bor. Qo'shqorim bor uyga deng, qo'shqorim. Qo'shqorni bugun o'tamiz, xudo xolasa. Iloji yo'q, 3ta zotga. Mana katta qo'chqorni ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka qancha qoldi katta qo'chqorimiz? Savdosi berilma. Ha. Ha, savdosi. 4.5, 6.5 baho qo'yilyapti. 4.300 savdolari bo'layotgan ekan. Chorimi, panjimi? Senammi, qalam kelyapti. Panja. Mana zaym bozorda katta qo'chqorlarni ham ko'rsatib boraveramiz va kichkinalarni so'raganlar uchun kichkinalarni ham ko'rsatamiz. Olindimi? Mana shu yo'lni. Mana navbatdagi kichik qo'zi qo'chqorchalardan so'raganlar uchun 16.5 dan savdolari bo'layotgan ekan mana shu qo'zlarimizda. Yangi yilgacha bosish kerak. 4ta bor. Mana bu yoqdan bitta savdo bo'lyapti. Qancha savdo bo'lyapti? Ketdi bu aka. Qanchaga? 2.050.000 ketdi aka. Zo'r ekan, barakasi to'q. Bol aka. 2.050.000 baraka. Ko'kraklarni oldi. Zo'r qo'zi ekan lekin. Siz oldingizmi? Valla, özümüzü mahalle dur. Diye konası yok. Ana ona böyle içkilerden söyleyen obnaçlar mı şu an? Kaçsı bu onası? 300 gibi verirler. Adel'i sotla yaptı mı? Adel ne? Adel'i sotla. Ne bala kanca? 800'den. Böyle, ben şakamız dolu ikilerler. Nasıl ne bala içkiler bu. 300'den, 400'den, iyi ona bolları 800'den saldoları böyle yaptı. Hakan, saldo izi versin bari. Kaltaka, yangi yilga, xullas hammasidan bor. Qo'zli qo'y deysizmi? Dehqonlardan arzi bozorni ham ko'rsatib boramiz. Zangmol bozordan arzi bozorni ko'rsatamiz. Qancha bo'lib qoldi qo'zlar oxiri? 12 dan savdolari bo'lib qoldi. Ovozlari mashhur bo'ldi. Mana.